bosh prokuratura huzuridagi departamentning xorazm viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro muzaffar ro'zimov va erkin jumaniyozovlar Yangi bozor tumani bo'zqali qishlog'ida xaridorga har bir aqsh dollarini 8120 so'mdan hisoblab oldindan kelishilgan qirq ming aqsh dollaridan yigirma ming aqsh dollarini 162 million 400 ming so'mga sotayotgan vaqtda ushlandi shuningdek tadbirda ro'zimovning mashinasidan noqonuniy muomalaga kiritish uchun mo'ljallangan o'n bir million sakkiz yuz o'ttiz sakkiz ming so'm jumaniyozovning avtomashinasidan esa ikki million besh yuz qirq olti ming so'm pullar ashyoviy dalil sifatida olingan odamning nafsi uning o'zini olovga solar deganlaridek qing'ir yo'lni tanlagan yana bir ustomonning noqonuniy harakatlariga bosh prokuratura huzuridagi departamentning buxoro viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda chek qo'yildi noqonuniy ishga qo'l urgan kishilar o'zini oqlash uchun qonunni bilmabman deyishi tayin ammo o'z sanoat qurilish bank qoroul bozor filiali bosh buxgalteri azizbek ro'ziyev bank muassasalarida ishlab kelib o'zining nojo'ya qilmishlarini anglagan holda valyuta oldi sotdisi bilan shug'ullanayotganligiga ge. nima deysiz gap shundaki bank bosh buxgalteri azizbek ro'ziyev fuqaro toshevga 8000 aqsh dollarini 64 million 200 ming so'mga sotishga kelishib undan 64 million 200 ming so'mni olib ushbu pullarni bank kassasiga kirim qilmasdan evaziga 8000 aqsh dollarini o'zining tanishi shuhrat temirov orqali Qorovul bozor tumanidagi avtoturargohda toshevga berayotgan vaqtida departament xodimlari tomonidan jinoyat ustida qo'lga olindi hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan departament organlari tomonidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib surishtiruv harakatlari olib borilmoqda ha aziz yurtdoshlar qonun hamma uchun barobar har birimiz valyuta qimmatliklarini bank muassasalarida ayirboshlab ularni bankdan tashqari aylanmasiga yo'l qo'ymasak mamlakatimizning iqtisodiy rivojini yanada mustahkamlashga o'z hissamizni qo'shgan bo'lamiz